Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli mashina ishqibozlari. Biz hozir Namangan Chust mashina bozoridamiz. E'tiboringizga dehqon uzdan Lada 2114 mashinasini tanishtirib o'tamiz. Xudo xolasa kraskasi toza ekan, rasxodlari yo'q, o'zlar minib yurgan mashina ekan. Keyin yana bitta nima tarafi pul zarl ekan, shunga sotilyapti ekan. Lada 2114 hurmatli aka-ukalar, kraska deyarli toza. Mana shu yerda ozgina nima kraska tekkan joyi bor ekan, keyin orqada ham kraska tekkan joyi bor ekan ozgina, lekin dokalta yo'q. Xo'p, metan gazlarini ko'ryapmiz. Motori 1.6 Priora motor ekan. Qiziqarsizlar, Lada ishqibozlari polni ma'lumot bilan ekranga nomer qo'yamiz, narxini ham aytamiz. Savdolasizlar bo'ladi albatta. Pop kimi endi bu? Ha, texpasport. Texpasportda pop ko'rildi. Balon holatlari yaxshi ekan akalar. Salonlarni ko'ramiz. O'zingizmini yurganmi endi? Siz nomingizda mashina? Yaxshi. Ukamizning nomlarida ekan, sidinalarchi xol bor, oyoq taglari holati yaxshi, magnitofon ishlar ekan. Probek yura aylan ekanmi yo yo'qmi? Nechchi hozirga? Ko'rib bering. 378mi? 378223. Oynalar orqasi tonirovka bor ekan. Video registratorlar ham bor ekan. Mana bagajli dokumenti muammosi yo'q-a buni? Yo'qmi? Video registrator bor ekan. Ochaylik orqani, do'stim. Xo'p, akalar. Egasini o'zidan ekan, pul zarl ekan, ukamizning o'zining nomida ekan. Lada 2114. Kalta bo'lmagan. Bir tekshirib olasizlar, xudo xolasa. Bagajlarni ham bir ko'rib o'tamiz. 65 tali temir gazi bor ekan, akalar. 65 tami yo kabanchikmi bu? 65 taliga. 65 tali temir gazi bor ekan. Metanga. Yaxshi. Buni demak, o'zingiz nomingizda bo'lsa, dokumentdan muammo yo'q-a. Texnik holatdan ham rasxodi yo'q motorli. Tortishi Priora bo'lsa, zo'rmi? Gap bo'lishi mumkin emas. Gap bo'lishi mumkin emas. Akalar, qiziqarsizlar, mokri svetda ekan. Yil 2007-yil poppi mashinasi ekan. Nech pul aytasiz? 4.5 ming dollarga. Kelishtirib berasizmi axir? Naqd bilanmi yo barter ajdaniyalari ham bormi? Barter Nexiyaga. Aha. Variantchi bo'lib to'lashga. Bo'lib to'lashga yo'q. Faqat naqd bilan barter bor. Nexiyaga barter bor ekan. Nomeringiz nechchi? 99lik 432 22 30. Murojaat qilinglar bu nomerlarga. Lada ishqibozlari narxini chiroyli qilib kelishtirib beraman deyaptilar avtovodiydan. Aloqaga chiqish esdan chiqmasin.